O'rnlarimizdan turib, jaranglama qarsoqlarimizni chalib, karnoylarning, surnalarining ostida kelin kuyovni davraga kutamiz, marhamat. Davudbekka iltimos qilsak, sevgan yori, sevgan muhabbatining 100 pardasini ko'tarib qo'ysalar, kuyov bolaga qarsoqlar bilan yordam bersangiz, kelinoyimizning roziligida 100 pardasini ko'tarib qo'ysangiz, Davudbek yuzini ko'rasiz. Keling, to'yimizning birinchi qo'shig'i qo'shilgan ikkala yurak uchun. Молодые, для вас в этом зале звучит вальс. Белый танец. Sen Que por más que me pregunte cómo pudo ser que en tus ojos mi destino haya podido ver, jamás podré saber por qué. Quien te haya enviado ya sabía que serías en mí el ángel que esperaba para ser al fin alguien feliz. Quiero ser tu amor eterno, te había esperado tanto tiempo y tú llegaste y mi mundo cambió. Borraste todo mi pasado, el 100% de mí siempre tendrás. Prometo cuidar este amor, cuidar este amor. Sé que si un día no estás puede ser fatal, que mi vida al revés volvería a estar. Me perderé si lo que sientes tan fuerte es mi corazón. Haré que nunca digas que esto fue un error, lo que nos unió. Quiero ser tu amor eterno, te había esperado tanto tiempo y tú llegaste y mi mundo cambió. Borraste todo mi pasado, el 100% de mí siempre tendrás. Prometo cuidar este amor. Y en deuda con la vida, hasta la muerte siempre mía. Prometo cuidar este amor. Quiero ser tu amor eterno, te había esperado tanto tiempo y tú llegaste y mi mundo cambió. Azizlar, shu kun yana bir bor aytishim kerak. Yevropa davlatlarining biri Istanbul shahrida o'zining yaqinlari bilan, og'aylari bilan, o'zini bo'ydosh qarindoshlari bilan to'ylarni tutib o'tirgan ukamiz shu Davudjondan bir taklif tushdi. Faqat ukajon, to'yning boshidan seni uzmadim. Shu Alloh shu onangizga bermagan yoshlarni Alloh sizga bersin. Shu vaqtdan o'zlamanglar. Shu kun sizlar uchun qolaversa ham, xususan Davudjon sening uchun tayyorlagan bir slayd bor. Shu sizni kelin bilan shu biroz ileri olsam sizga faqat sizni shuni oldim. Kuyov bolamiz uchun hazırlangan slaydimiz bu. Yig'lamang, o'zlamanglar. Bo'ylarimga niyat qilib, to'ylarimga kirolmagan onam bor. Dugonalarga o'xshab nabirani qololmagan onam bor. Qani endi 70-80 yoshga kirsaydingiz ona, taqdir ekan 50 yoshga kirolmagan onam bor. O'zlasam ko'zlarim to'ladi yoshga, oyting boshini uray qaysi bir toshga. Ajali qaramas ekan katta-yu kichik yoshga, diydoriga doyolmagan onam bor. Do'stlarim keldi. Dushmanni yaxshi ko'ran ko'rmaganlarim keldi. Bolajonim kelmadingiz. Yomg'ir yog'ar yog'ar qor. Qor ostida bir mozor. Mozorlarning birida mana bachora onam bor. Bo'ylarimni ko'rmagan, to'ylarimni ham ko'rmagan, nabiralar bo'yini sevmagan mening aziz onam bor. Oramizdan er ketgan, farzandlarning yuragida yashab yurgan Davudjonning onajoni ruhari oyni shod edi. O'rningizdan turib bir minutlik tinchlik bilan yolqamangizni. Salomat bo'linglar azizlarimiz, izzat etib o'rningizdan turganlaringizga rahmat. Davudjon, keling poshasizlarni massangizga ulamiz. Yuragi e'tiborlarimiz, aziz mehmonlarimiz, davraga qadam qo'yib kelgan katta-yu kichiklarimiz. Avvalambor assalomu alaykum. To'yga hurmat qilib kelgan otaxonlar, opa singil, onajonlarimiz, musofirda yurgan aziz do'stlar, aramizda sevgili soyib turk musofirlarimiz bor. Yaxshilar, düğünümüze hoş geldiniz diyoruz. Hurmatli mehmonlar, aziz do'stlarimiz, bugun yig'ilishgan kechamizning asosi, sababchisi Kuyovbola Davudjonning buni umrlik saylagan malikasi Malhaya kelinoyimizning to'y kechasiga xush keldingizlar. Safo keldingizlar aziz do'stlar. Turkiya davlatining Istanbul shahrining eng go'zal düğün salonlarining biri Asiya düğün salonida ikkala yosh nikoh kechasini baylab turibdi. Menga hammamiz muxlis bo'lib turibmiz. Ko'nglimizga o'tgan yoshlarning to'y kechasini açıq deb e'lon etishimiz kerak. Hurmatli Bahram og'amizni, sizlarning qarsoqlaringiz sozandaning musikasi bilan davraga taklif etamiz. Bahram og'amga to'y ochmak poyiga tushgan ekan, Bahram og'ani kutib qo'yamiz. Marhamat. Sherikjon akasi. Sherikjon akasini poyiga tushgan ekan, davron ochmak. Siz bilan davrada diydor ko'rishganga xursandman. Tutilib turgan to'ylar sizga, boshqalaringizga, atrofingizda yashovchilarga, musofirda yurgan hammasiga muborak bo'lsin. Marhamat. Xo'sh kelibsizlar to'ylarimizga. To'ylar ochiq bo'lsin, borimni yo'qni o'tiringlar, xudojonim. Hamma zotlar. Rahmat. Salomat bo'linglar. Bu mazali gaplarga qarsan chaladilar deb hisoblab olmaysiz. Muzikacha beramiz. Ya rahmat. Hurmatli mehmonlarimiz, shu og'amni aytgan tabrik so'zlari bilan to'yga tomoshamiz ochilgan ekan. Keling, oqshomimizni davom etamiz. Bugun sizlar xizmatingizda xalqim yurtimning xizmatida yurgan Ozarbayjonli do'stimiz Samir Aliyev bugun kameraman, fotograf yigitlar, qizlar bilan bugun sizlarga xizmat qiladi. Qolaversa, bugun davramizda yana bir bor aytishim kerak, yoshlarimizning xizmatida yurgan, ellari o'lda, ko'zi yovda, gelin arabasini egasi davramizda Alijon aka, senga ham milyon milyon rahmat eshitamiz. Kasbkaringizdan kamol ko'rgaysizlar. Davra tomoshamizni hijrona bilan davom etishga o'ziga munosib bo'lgan sazonalari bilan Mansurbek Saparov bugun davramiz davom etadi. Дорогие друзья, уважаемые гости этого вечера, сегодня для вас будет петь самый популярный солист туркменской, турецкой, русской эстрады Mansurbek Saparov. Bugun kuyovbolamizdan Davudjondan iltimos tushdi. To'yimizning boshining birinchi qo'shig'ini onamizga qurbon etib qo'yishingiz kerak dedilar. Atam davlatim bo'lsa, onam jannatim. Davudjonning xohishi bo'yicha Mansurbek davom etadi. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar. To'ylar muborak bo'lsin. Keling, o'z baxtli bo'linglar. Nasib bo'lsa kelasi yilga farzand tilab barchamiz o'tirishni nasib etsin. Marhamat, qo'shiqlar bilan davom etamiz. Kuyov bachamizning xohishi bo'yicha ketdik. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening. Bilsangiz omad kular boshqacha. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tomon bo'laman. Yakasına bağlışa çelik çekip levaba. Yakasına bağlışa çelik çekip levaba. Gün bilen şu sanamlaşa düşündükip levabama. lebabıma. Cihunumdur aftab hımran, kandil afif lebabıma. Menga oy kerakmas, yulduz. bo'lmas. Mana yana devonaman, sensizlikda ko'r holim xarob. Mana yana ichkim keldi, qo'llaringdan ich degan sharob. Ichimda yo'q bu yuzdagi, bu ko'zdagi nurli bu oftob. Sen men uchun hayotimda bir men bilgan sevgi degan o'qilmagan sirli bir kitob. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun kun emas, sakin tun tun emas. Men endi bildim bas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Geldim seni soran, soran yine bilim ot soğan, soğan bor sevgimi seven, ben sensiz olmanın yeter seven. Seni soran, soran yine bilim ot soğan, soğan bor sevgimi seven, ben sensiz olmanın yeter seven. Söylemem diyemem senin anla, diyen olayım ben kahrıma. Ya da yaparsan varasın, gel ya yanına, düşünmeler sen bana. Geldim seni soran, soran yine bilim ot soğan, soğan bor sevgimi seven, ben sensiz olmanın yeter seven. Seni soran, soran yine bilim ot soğan, soğan bor sevgimi seven, ben sensiz olmanın yeter seven. Gürleşip bilem o senden başka, bir yere yar senli men başka. bala bala sevdim. Ben seni yavaş yavaş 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 bala bala sevdim. Hadi boşaşmazsan devam ettiremiz. İyisin. Istasangiz davlatguncha sozitamiz. Endi lazgi o'ynab lazzatamiz. Istasangiz davlatguncha sozitamiz. İstasangiz davlatguncha sozitamiz. Endi lazgi o'ynab lazzatamiz. Istasangiz davlatguncha sozitamiz. Endi lazgi o'ynab lazzatamiz. Istasangiz davlatguncha sozitamiz. Istasangiz davlatguncha sozitamiz. olmasa, Gülzar seyirler gül olmasa. Aman ey aman. Hayda hayda kar karsız olmaz. Yiğitlerden başı aman olsun. Ana şimdi toylu balar toysuz bulmaz. Aman aman aman. Aman. Thank you. Yeah. Qo'shig'iga 2 soat muzika chalganlari birgina zo'ratib chapak chalinglar arziydi. Shunda aytishim kerak, agar telefonni ya fleshkani so'kkan bo'lsangiz ham arava qilib ketardi bu живой chopib turibdi bu bolalar. Kasbgaringizdan kamol ko'ringlar Mansurbek. O Mansurbek, million rahmat. Shu tomada yo'qdan bo'ldi bu to'yda. Rahmat. Tabriklayman. Yeganlaring qo'y bo'lsin, ko'ranlaring to'y bo'lsin, dushmanlaring bor bo'lsa, ko'rib bilming kul bo'lsin. Minganing Mercedes, so'nggi model Lexus bo'lsin. Qalaversa, fikring poshsha bilan istaganingiz o'g'lingiz, qizingiz bo'lsin. Fermada mollaring bo'lsin, uyda bollaring bo'lsin. Davudjon, ukam zo'r maqtadimmi? To'ydan so'ng ko'rsasan uka. Sen kelin bilan o'tiraver, turaver, to'ydagilar bugun chapak chalmaydi. Bular azartda bugun, azartda chalmaydi bular. Rahmat. Siz to'klaram bormi? Ay malasi. Keling azizlarimiz, endi davramiz davom etadi. Har yurtni, har mamlakatning o'zining deb dasturi bor ekan. Damadimizning gelinimizni takı töreleri bor. Damadı gelini takıyı alacağım. Takılarımız, en büyüklerimiz anne babalarımızdan başlayacak arkadaşlarımız. Takı törelerimiz bor ekan. Kelin kuyovga takı taktıramiz. Büyüklerimiz deganda atalarimiz, onalarimizdan so'z ochishimiz kerak. Shu davrada yana bir bor aytishim kerak. Qizi borning nozi bor. Choyim shammas bo'lmaydi, to'yim ammamsiz bo'lmaydi. Takı to'ralarimizning boshini Balxiya kelinayimizning ammajoni Rayhon ammasizdan, Bahrul akamizdan, shunda onajonlar Aysanam opa, akalari Zafarbek takı to'raning boshini sizlar boshlaysizlar. Davudjon ukamizni so'ygan yori bilan davraga taklif etamiz. Yana beyaz, kırmızı reyhanları, iğnelerini. Hocam bir de kalacaksınız. Takı takacağız arkadaşlarımız. Aramızda sevgili sayın Türk misafirlerimiz de var. Sizi de takımıza davet ediyorum. Takılarımız, büyüklerimiz anne babalarımızla başlayacak. Yani sağdan gelecekler. Aysanam baba siz ham gelin gelin, siz ham burada hazır olup bu kudanız takımdan sonra devam ederiz. Özgür Bey rica ederim biraz ses açın. Yaxshi. Bugun Turkmanistonimizning boy bechalari, Davudjonning jon jigarlari, damargo'mma do'stlari bor ekan. Bugun bularning отдельный bir hediyasi bor ekan. Ya'ni kelajakda семейный жизнь qadam qo'ygan bir podarkalari bor ekan. Sizlarni ham davramizga taklif etamiz, kelinglar. Evet, meymanı kaçırmanlar kıstıralar, kıstırıp gidiversin, ondan sonra devam ederiz.